O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan tuman va shahar hokimlari va ularning o'rinbosarlari faoliyatining asosiy ko'rsatkichlari KPI bo'yicha baholash tizimi yaratildi. Bu o'z navbatida har bir rahbarning hududni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga qo'shgan hissasini aniq belgilash, natijalarga erishish imkoni bermoqda. Viloyat hokimligida o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida viloyatning ana shu yo'nalishdagi 1,5 yillik yakunlari tanqidiy muhokama etildi. Natijalarga ko'ra viloyatda oxirgi o'rinlarni qayd etgan Pastdarg'om, Kattaqo'rg'on, Urgut tumanlari va Samarqand shahri hokimi va hokim o'rinbosarlaridan holat yuzasidan izoh so'raldi. Viloyatda reyting bo'yicha eng oxirgi o'rinda Pastdarg'om tumani 16-chi o'rinda turib, Pastdarg'om. Kattaqo'rg'on tumani 15-chi o'rinda. Respublikada 185-chi o'rinda. Urgut tumani 14-chi o'rinda. Respublika bo'yicha 183-chi o'rinda. Samarqand shahri 13-chi o'rinda, respublikada 177-chi o'rinda, Samarqand shahri. Iqtisodiyot, investitsiya, qurilish, yoshlar bilan ishlash, mahalla va qishloq xo'jaligi sohalarida faoliyat olib borayotgan hokim o'rinbosarlarining yo'l qo'ygan kamchiliklari birma-bir tahlil etildi. Yig'ilish davomida reytingda past natija qayd etgan 20 nafar hokim o'rinbosarlarga qat'iy ogohlantirish va hayfsan intizomiy jazosi qo'llanilishi belgilandi. Shuning uchun alohida bugun protokol chiqariladi. Eng oxirgi o'rinda olgan 3tadan tuman hokimining o'rinbosarlari kim yaqinda kelgan bo'lsa, undan keyingi tuman u ogohlantiriladi. Undan keyingi tuman, ya'ni 13-chi o'rinda olgan ham ishlamaganligi, viloyatda ana shu reytingni ko'rsatkichini olganligi, respublikada shu reytingni olganligi, e'tiborsiz qaraganligi munosabati bilan hayfsan e'lon qilinadi. Yig'ilish yakunida reyting natijalari mahalliy davlat hokimiyati organlari rahbarlari o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirishi, ularni o'zaro raqobat asosida yanada yuqori natijalarga erishishiga undashi zarurligi ta'kidlandi.